qoshimni xizmatga qildirib uni buzib qo'ydim. Bu qoshim do'q holati. Ko'slisi videoning oxirida. Oxirigacha ko'ring. Ertalab yaxshi kayfiyat bilan bolalarimga mashinada boshqa joyi yo'q deya oldimga olib oldim. Ozgina aylanib, oyim bilan gaplashib, keyin shu to'y chog'imda oyimga bolalarimni tashlab, keyin Mursalinaxonga bildirmasdan surdim. Chunki ketganimni bilsa, yig'lashadi. Muhammad Zohir bilan. Yo'lga ikkita filtr suv olib, mashinam yuzini yuvishga suv quyib qo'ydim. Xullas, labovoyda yuvish kerak. Va shuncha pulga Dyson va iPad olganib ketyapman deb rosa aytgim keldi. No bularning hammasi tovarga ketdi. Nech pul shotda? Dastlab onlayn magazinim bor. Korset, lasina, body sotaman. Shularga pul berib keldim. Qo'shimga esa soat 15:00 ga yozilganman. Ungacha burnimni kovlab o'tirmaydi. Dostavchik bo'ldim. Korset, body tarqatib keldim. Aytgan chizigasi qilmoqchi bo'lsalar yozaveringlar o'zimga. Parkovka qilib, suv olib, kirdim. So'rashdim. Qoshimga nimadir surib qo'yishdi. 15 minut kutdim. Ungacha qoshlarning rasmini ko'rdim. Mana esa shunaqa qayilgan holat. Burgut qoshlar umuman xohlamayman. Keyin yoting deyishdi. Menga chizib ko'rsatishdi. Menga yoqmadi. Ozgina o'zgartirib bering dedim. O'zgartirib berdi. Keyin qosh bilan hazil qilib bo'lmaydi deb video yoqmadi. Lekin 10 marta botga qo'shing, bunaqa qiling deb to'g'riladim. Chunki ko'p videolarni ko'rganimda qoshini ikki xil qilib qo'yishgan. Imindan oldin shunaqa bo'lmasin deb iltimosni qilmang deb to'g'rilab turdim. Natijani ko'rishga tayyormisizlar? Barabanная дробь. Bu do, bu esa после. Qalay qizlar, to'g'risini aytinglar. Kommentariy fikrlarni yozinglar. Burgut samolyot qosh xohlamayman deb. Meniki ham samolyot bo'lib qolmabdimi? To'g'risi yoqdimi, yoqmadimi keyingi videoda aytdim. Profilimga kirib ko'ring. Hozir esa to'g'risi bilmadim, yoqdimi, yo'qmi. Chunki ko'zim o'rganib olish kerak. Ba'zigina vaqt o'tish kerak. Endi narxiga kelsak, nech pulga qildirdim deb o'ylaysiz? To'g'risini aytsam, o'rtacha bozordagi narxdan qimmat. Narxini men sizga aytaman. U uchun kommentga olti raqamini qoldiring. Bu narxini sizga shaxsiy kezga tashlagan bo'laman. Ko'ring va fikringizni yozing. To'yt, eling stoy. Va qoshim qalay chiqdi qizlar? Yozinglar, fikrlar bilasizlar, men uchun doim qadrli bo'lgan.